بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدردان برادرلر، أكو كابا سنجلر، بغن مبارك kunlarning birida vodiyga safarga chiqdim. Farg'onaga inshaalloh robbil alamin. So'x viloyatida katta bir davlat miqyosida konferensiya bor ekan. Shunda suhbat qilishim kerak ekan. Menga bir alohida vaqt ajratilgan. O'shanga yo'lga chiqdik. Avvalo duoilarga muhtojmiz. İnşallah bugün yetib olsak ertaga saat 10'da bo'ladi. Alloh nasib qilsa, agar internet yaxshi bo'lsa jonli suhbat qilamiz u yoqda ham. Endi umumiy mavzular to'g'risida, ya'ni Yusuf Davronning 6'da suhbatini ichidan eng 10 minutlik narsaga bergan javobimiz va buni orqasidan ishlarimiz ko'payib ketganligi sababli o'tirib mulohaza qila olmay qoldik. Bizga 3'te raddiya suhbatini jo'natibdi, chiqardi ya'ni. Birinchi o'sha o'zini aytgan gaplarini xiyonatmas, to'g'ri gapirdim degan ma'noda, ikkinchisi unga isbotlar keltirgan ma'nosida, uchinchi meni ayblarim, xatolarim ma'nosida chiqaribdi. Lekin boshidan aytay, men o'tirib hozir haqiqiy ma'noda ya'ni javob berishlik imkoniyatim vaqt ma'nosida yetmay qoldi. Shuning uchun yo'lda bo'lsa ham mulohazalarimni aytmoqchiman. Bu mulohazalarimni o'sha suhbatning boshida ham aytgan edim. Ya'ni yuzma yuz suhbat qilishlik imkoniyati bo'lsa, chiqsin Yusuf Davron, o'tirib gaplashamiz. Lafzlar, jumlalar, istilohlar borasida qilayotgan xatolarini men xiyonat deb atadim. Xiyonatki kalimalarga bo'lgan xiyonat. Men o'sha xiyonatlarini kalima ma'nosida hali javob berganligini ko'rmadim. Jumlalar hammasi o'yin qilib aylantirilgan gaplar bo'lib chiqdi. Xullas, mening birinchi savolimga javob yo'q. Yusuf Davron birodarim bu suhbatni eshitganda yoki u kishining atrofida Abu Jafar Madiniy degan bolalar yo boshqa bolalar o'zlariga shayx qilib olgan shu shogirdlar, ya'ni yetkazib yoki aytarsizlar. Mening savolimga javob yo'q. Birinchi savolim nima edi? Nima uchun Yusuf Davron o'zbek zabon musulmonlari orasida Imom Buxoriy va Maturidiy aqidasi orasidagi farq degan mavzuni ko'tarib chiqyapti? Nima uchun? Bunga javob yo'q. Javob faqat falsafiy obqotish bilan bo'pti. Nima degan? Nima qipti salafni aqidasini o'rgansak? Hech narsa qilmaydi salaf aqidasini o'rgansak. Lekin gapni aylantirish bilan emas, jumlalarga noto'g'ri yuklamalar yuklash bilan emas, to'g'ri insof bilan o'rganilsa yaxshi edi. U ham zarurat bo'lsa edi. Hozir o'zbek zabon musulmonlari Imom Buxoriy va Maturidiy aqidalari o'rtasidagi farq degan mavzuga mutlaqo muhtoj emas. Qaytanga bu ixtilof qo'zg'aladigan ma'lum bir Yusuf Davronning atrofida aylanib yurgan, o'rgilib yurgan 5-6 ta odamning gina e'tiborini tortishi mumkin bo'lgan, qolganlarni boshini aylantiradigan mavzu. Demak, Yusuf Davron javob bermadi. Gapni aylantirdi. Men yana qayta aytaman, nimaga ko'tardi bu mavzuni? Nima uchun doktorlik qilib kelgan odam Turkiyaga kelib, Turkiyada o'tirib, misol uchun hozir bu mavzularni ko'taryapti? Biz buni fiqh haqida gaplarini tanqid qilganimiz yo'q. Misol uchun odob axloqqa, raqoyibqa tegishli gaplariga hech qachon e'tiroz bildirganimiz yo'q. Nimaga aynan Imom Maturidiyni adashganga chiqaryapti? O'shani uchun ham biz bularga raddiya berdik. Hamma ahli ilmlarga raddiya beraveradi degan gap bu mubolag'a birodarlar. Biz bizga hujum qilgan odamlarga mudofaa tarzida o'tirib javob berishlikka haqqimiz bor deb bilamiz. Demak, birinchi savol ochiq qolib ketgan. Bu mavzuning ahamiyatini Yusuf Davron o'zi to'qib olgan ahamiyat. Islom ummatiga maslahat tariqasida mutlaqo ahamiyati yo'q mavzu. Nima uchun?
100-200-300 yil mobaynida bu mavzular tortishilib, islom ummatining ichida faqat va faqat zaiflikka, tafriqaga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan mavzular tarixda hech kim bu mavzuda zafar topmagan. Masalan, Imom Roziy rahimahulloh haqida gapiryapti-da, ash'arilarga mutlaqo Imom Roziyning darichasidan baho beryapti. Imom Roziyning shaxsan o'zlari mutlaqo ash'arilarning hamma matnlariga dalil bo'lmaydilar. Imom Roziyning o'zlari ham ba'zi matnlarda tanqidga uchraganlar. Tanqid bor, ya'ni Imom Roziy haqlarida ash'arilarning o'zidan, Maturidiylarning o'zidan tanqid bor. Sodir shari'a o'kishini tanqid qilganlar, qurofi yoki qarofi tanqid qilganlar yoki taftazoniy o'kishiga nisbatan ba'zi gaplarga kelishmaganlar. Umumiy ma'noda bu juda chuqurroq mavzu edi, lekin buni Roziydan misol keltirib yoki Jurjoniydan misol keltirib yoki Imom Haramayndan misol keltirib mutlaqo ash'ariylar, Maturidiylar mana shu ma'noni tushunadi deb va jumlalarni o'qiganda ham mana shu ma'no, demak, mana shu ma'noni tushunadi deganda Yusuf Davronning fikri u. Aksar ulamolar bu Yusuf Davronning fikriga, ya'ni moyil emas. U o'zining xulosasi va salafiylik darichasidan qarab aytilgan xulosa. Men buni endi suhbatlarim davomida hozir esimda qolgan yoddan javobini beraman. Inshaalloh robbil alamin. Keyinchalik balki 100% bahsini ham qilarmiz. Xo'p, birinchi savolga javob yo'q demak, birodarlar. Mavzu ahamiyatsiz edi. Ular ahamiyatli deyapti. Javob qaytarsak, bizning gapimizni ahamiyatsiz deyapti. Biz aytayapmizki, bizning gapimiz ahamiyatli, ummatga kerak bo'lmagan mavzuni ko'taryapsiz. Yusuf Davron. O'qigan bo'lsangiz, ummatning zaruratlari bilan shug'ullaning. Tarixda qolib ketgan, ya'ni katta bir asrni mashg'ul qilgan ixtilofli mavzularni hozir ko'tarib kelib, atrofda deyarli 99% odam tushunmaydigan masalalarni gapirib, ummatning boshini aylantirmang. Men qasd qildim, sizning aynan ustozlaringizdan qilayotgan ishingizni xatoligini men guvohligini olaman. Bunga harakat qilyapman inshaalloh. Undan tashqari Yusuf Davronning o'sha Madinada o'qib yurgan paytlarida juda yaxshi tanigan Turkiyada hozir mana avval ham aytdim. Turkiyada yashab turgan hozirgi kunda juda ko'p birodarlarimiz Madinada o'qigan birodarlarimiz buning Maturidi Ash'ari aqidalari to'g'risida jiddiy ma'noda kitob o'qiganligini shubha ostiga olishadi. Ular aniq aytishyapti shunaqa deb. Endi o'zi o'qigan bo'lishi mumkin, lekin jumlalarga ma'no aytayotganda to'g'ri ma'noni aytmayapti. Birodarlar, endi zavohir kalimasiga keldik. E'tibor bergan bo'lsanglar birodarlar, zavohir kalimasiga birinchi suhbatida nima deb ma'no aytgan edi? Al-zawahirul lafziyya fi matalibil qat'iyya la yasughul istidlalu fi matalibil qat'iyya degan edi. Shunda zawahirul lafziyyaning ma'nosini mutlaq Qur'on va sunnat deb tarjima qilgan edi. Bu bilan bu gapimni yana inkor qila olmaydi hech kim. Ular ham inkor qila olmaydi. Men aynan shu lafzning tepasida to'xtaldim. Noto'g'ri qilyapsiz dedim. Al-zawahirul lafziyya mutlaqo mutlaqo Qur'on va sunnatning hammasini istisnosiz o'z ichiga olmaydi dedim. Lafz bilan, ya'ni zohir bilan nasning orasida farq bor dedim. O'sha paytda e'tiroz bildirishdi bizga. Lekin Yusuf Davron menga raddiya berarkan oxirida zohir bilan lafz o'ziga bo'linmaydi, ya'ni zohir bilan nasni o'ziga bo'linmaydi, o'rtada mujmalan bor deyapti. Xo'p, mujmal o'zi zohirning bir bandi u. Zohir ikkiga bo'linadi. Mujmal zohir o'zi ehtimoli ko'proq bo'lsa zohir bo'ladi, tepa-teng bo'lsa mujmal bo'ladi. Bu ta'rifotlar bo'linishligi to'g'risida hech kim ixtilof qilayotgani yo'q. Lekin Yusuf Davron o'ziga o'zi tanoqus, menga tanoqiz deyapti-ku, tanoqizni o'zi aytdi. Demak, zohir bilan nas farqi bor ekanmi? Zohir degan paytida ash'ariylarning matnlarida ko'zlangan maqsad ta'vilni ehtimolini ko'taradigan mavzu ekanmi? Buni tan oldik oxiri. Yana ikkinchi suhbatida menimcha o'sha zavohir kalimasini mutlaq kitob va sunnatni ifoda qilishligiga dalil keltiraman deb istisnosiz kitobi sunnatni dalolat qiladi debdi.
va jumlani oxirrog'ida kelganda aytganki, Imom Roziyning asosiy taqdis kitoblarida bo'lsa kerak, 177-177 betida de shekilli, men 169dan boshlab u yog'ida Roziyning matnlarini keltirmoqchi edim. Hozir yoddan endi keltira olmayman, lekin ma'nosini aytaman. Demak, zohir yaqinni ifoda qilmaydi deganda istisnosiz zohir kalimasi Qur'on va sunnatning matnlarini o'z ichiga oladi dedi Yusuf Davron. Jumlaning boshida shuna deb keldi, keyin oxirrog'ida nima dedi? Roziyning misollarini keltirib, illo 10 ta narsa topilsa matnning atrofida, 10 ta shart topilsa, keyin u yaqinni ifoda qiladi degan Roziy deyapti. Atrofida hech kim savol bermayapti Yusuf Davronga. Hozirgina istisnosiz deyotgan edingiz Yusuf Davron. Endi nimaga illo deb istisno keltirib, 10 ta narsa topilsa yaqinni ifoda qiladi deyapti. Ya'ni bu ta'jizi, keltirib bo'lmaydigan masalani keltiryapti deyapsiz. 10 ta shart topilsa yaqinni ifoda qilar ekan bu matn. Ya'ni Roziyning nazrida ham, masalan deylik, sizning nazdingizda 10 ta shartni keltirish imkoniyati yo'qdir. Roziy ham bir joyda aytgandir, 10 ta shart bu ta'jizi shartlardan, buni keltirish iloji yo'qdir degandir. Lekin shu 10 ta shart to'g'risida boshqa Ash'ari Maturidiylar Imom Roziy bilan kelishmaydi. Zohirni ehtimol ko'taradigan matnlar ekanligini aytishadi hammalari. Demak, istisnosiz kitob va sunnatni ifoda qiladi degan gapingiz Yusuf Davron birodarim xato ekanmi? O'zingiz inkor qildingizmi? Istisnosi bor ekanmi? Zohir mutlaq kitob sunnatni ifoda qilmas ekanmi? Demak, siz savolga hali javob bermadingiz. Siz jumlalarni irobini to'g'ri o'qigan bo'lishingiz mumkin. Siz jumlalarda vaznlarga e'tibor qaratgan bo'lishingiz mumkin, lekin ma'no aytayotganda butun boshli Maturidiy va Ash'ariylar maktabasini yoki Maturidiy va Ash'ariylar madrasasini adashganga chiqaryapsiz, noto'g'ri ma'no aytib. Yana bunga ham javob yo'q, ya'ni zohirni endi siz uzr so'rab aytishingiz kerak. Uzr. O'sha birinchi suhbatimda zohir kalimasini mutlaq kitobi sunnat deb o'rgan ekanman. O'tta mutlaq emas ekan, ma'lum shartlarga ko'ra ekan. Deyishingiz kerak, shunda aytamizki, Yusuf Davron yaxshi insofga keldi deymiz. Men yana qayta aytaman, Yusuf Davron haqida tarafim, ya'ni meni shaxsiy tarafim emas, mening pozitsiyamni tarafini olayotganlar uni haqorat qilmasligini iltimos qilaman. Avval ham aytganman, bunaqa masalalarda ilmiy bahs qiladigan odamga biz boshimiz ustiga, hurmatini joyiga qo'yamiz. Lekin Yusuf Davron birodarim, samimiy bo'ling. Zohir kalimasida xiyonat qildingiz. Xiyonat deganda ma'noga xiyonat qilyapsiz. Zohir kalimasi demak kitobi sunnatni mutlaq ifoda qilmas ekan. Mutlaq ifoda qiladi deganingizdan keyin jumlani oxirida zohir nas mujmal haqida gapirmasligingiz kerak edi. Zohir nas mujmal haqida gapirmasligingiz kerak edi. Zohir nas mujmal bor ekanmi? Men zohir bilan nas dedim, mujmalni zohirga daxil qildim. Demak, meni gapim to'g'ri ekanmi? To'g'ri ekan, ya'ni. Endi birodarlarim, zohir kalimasida siz tushungan ma'no bilan Imom Maturidiy Ash'ariylarni adashganga chiqarishligingiz, ya'ni inqirozga uchradi. G'alaba qilmadi bu fikringiz. O'zingizning shaxsiy fikringiz, shaxsiy yuklamangiz bo'lib qoldi. 3-chi masala birodatlar, aql masalasi. Ash'ari Maturidiylar aqida masalalarida aqlni birinchi birlamchi qo'yadi, naqldan ustun qo'yadi degan yuklama Yusuf Davronni yuklamasi. Buni Ash'ari Maturidiylar mutlaqo qabul qilishmaydi. Ya'ni mujarrad aqlni. Aqlni o'zi har qanday vaziyatda naqldan ustun turadi degan gap Ash'ari Maturidiylarga emas, Mu'tazilalarga tegishli. Lekin mana shu gapni eshitganingizda birodar, yaxshi e'tibor qarating, meni gapimni eshitib turgan birodarlar. Aql naqlni qabul qilishlikda, ya'ni aql bilan naql ro'baro kelganda biz naqlni olamiz degani aqlni tashavoramiz degani emas. Maturidiy Ash'ariylar aqlni o'zining e'tibori, hurmatini joyiga qo'yadi. Aqlning og'irligi, vazni borligini e'tirof qilishadi.
va mana bu masalada mu'tazilalardan farq qilamiz. Shu joyda birodarlar, aqlning ta'rifi to'g'risida ko'pchilik tushunmaydigan ta'rifot bor. O'sha ta'rifot mu'tazilalardan Maturidiy va Ash'ariylarning farq qilishligini bildiradi. Bu qanday mavzu, birodar, eshiting yaxshilab. Mu'tazilalar aytadi: aql yudriku va yahkumu deyishadi. Bu nima degani? Aql haqiqatlarni o'zi topadi va aql hukm chiqaradi deydi. Ya'ni bu qubuh husn masalasiga kelganda mu'tazilalar bilan Maturidiy Ash'ariylarning aql masalasidagi ta'rifotlari o'zgaradi. Mu'tazilalar aytadiki, yaxshi yomonni, to'g'ri noto'g'rini, haq botilni aql topa oladi deydi. Va shu topgan narsasi bilan hukm chiqara oladi deydi. Shuning uchun aqlga to'g'ri kelmagan masalalarni e'tiqodga olmaymiz, yo ta'vil qilamiz, yoki uning sanadini to'qima deymiz deydi. Buni keltirgan ta'rifotlarida. Ta'rifga nozik farqlarni men aytmoqchiman. Mu'tazilalarga Ash'ariy Maturidiylarning tarix mobaynida mutlaqo qarshi mujodala berganligi tarixiy haqiqat, inkor qilib bo'lmaydi. Mutawatir gap bu. Ash'ariylar Mu'tazilalarga qattiq qarshilik qilgan. Ibn Asokir aytadilarki, Imom Ash'ariyni, Abul Hasan Ash'ariy rahimahullohni Mu'tazilalar qilib ichib yorgandan keyin bir qancha muddat hech kimga ko'rinmay uyda o'tirib, keyin chiqib turib o'zining kitoblarini taqdim qilgan. Nimaga? Mu'tazilalarga qarshi. Nimadan boshlanadi qarshilik? Mana shu aqlga bergan ta'rifda boshlanadi. Xo'p, Ash'ariylar aqlga qanday ta'rif berishadi? Aql la yudriku va la yahkumu deyishadi. Ash'ariylarning ta'rifi. Aql idrok ham qila olmaydi, ya'ni to'la to'kis idrok qila olmaydi. La yudrikuhul absar va huwa yudrikul absar. Idrok qilishlik aql bir narsaning haqiqiy ma'noda to'g'ri yoki botilligiga, ya'ni to'la to'kis qamrab ola olmaydi. Undan tashqari hukm ham chiqara olmaydi. Bu Ash'ariylarning ona matni. Aql hukm chiqarmaydi. Endi Maturidiylar bizning Maturidiylar aqlga qanday ta'rif beradi? Biz aytamizki, aql yudriku va la yahkumu. Aql idrok qila oladi. Kulliyotlarda aql adashmaydi. Bizning ya'ni Maturidiylarning aqidamizda, birodarlar, aql asosiy masalalarni farqiga boradi. Haq bilan botilni ajrata oladi. Aql shunaqa narsalarda, sog'lom aql naslar, matnlar yoki zohir dalillar o'rtasidagi tanoqizni yoki bir-biriga nisbatan tafovutni ko'rsa, aql ularni ajrata oladi, lekin hukm chiqarmaydi. Hukm chiqarish ta'vilga bog'liq, birodarlar. Hukm ta'vilning bir qancha o'rinlari bor. Men shuni hozir Qur'oni Karim, hadis shariflar, sahobalarning hayoti bilan isbotlayman. Endi Yusuf Davron birodarimiz aytayaptiki, aqlni bular deyapti, aqlni masalalarga, aqidaviy masalalarda birlamchi hujjat sifatida qabul qiladi deyapti. Bu tuhmat, birodarlar. Tuhmat. Chunki Maturidiylarda ohad rivoyat ham aqidada yaqinni ifoda qilmaydi. Hujjat bo'lish boshqa narsa, yaqinni ifoda qilish boshqa narsa. Hujjat bir narsaning vojib bo'lishligi, bir narsaga ya'ni hukm ijro qilishlik darajasini berishi mumkin, lekin farziyatni 100% ilmni ifoda qilmaydi. Bu endi alohida yana keng chuqur tortishilishi mumkin bo'lgan mavzu. Bunga kirmay turamiz. Xo'p, aql haqida Qur'oni Karimda bir qancha yuzlab oyatlar bor. Alloh subhanahu va taolo la'allakum taqilun dedi. Shoyat aqlingizni yuritsanglar dedi. La'allakum tubsirun dedi. Ya ulil albab dedi. Tanzurun dedi. Bunga o'xshagan nazar qilish, ya'ni basirat bilan qarash, munozarani oxiriga yetkazish, ya'ni ikki tomonning dalillarini solishtirib ko'rish, aqlni yuritish, ulil nuha aql egalariga nisbat berilish, ulil albab aql egalarini maqtosh. Hammasi Qur'oni Karimda islom ummatiga xitob, aqlli mukallafga qilingan xitob sifatida e'tirof qilinadi.
Endi shu joyda aytamiz. Maturidiy ash'ariylar aqlni gapirgan paytida aql birlamchi hujjat degan gapini Imom Maturidiy yo Imom Ash'ariyning matnlaridan keltirib berish kerak bizga. Yusuf Davron. Imom Maturidiy qayerda aytdi aql bizga birlamchi hujjat deb? Lekin Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar aql haqida gapirganlarida mukallafda topilishi kerak bo'lgan sifatlardan biri aql ekanini aytishgan. Ya'ni aqlingiz bo'lsa sizga namoz farz bo'ladi. Aqlingiz bo'lsa sizga shariat joriy bo'ladi. Aqlingiz bo'lmasa joriy bo'lmaydi. Mana bu, ya'ni jihatdan aqlni e'tiborini oladi. Undan tashqari ba'zi masalalarni sog'lom aql zohir bo'lgan matnlarni qabul qilmay qolishi mumkin. Bu nafaqat Maturidiylarda, sahobalarda ham bo'lgan hodisa. Masalan deylik, Imom Buxoriyda Ibn Umar agar rivoyat raviyda adashmagan bo'lsam, Ibn Umar Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar deydilar, o'lgan kishiga yig'lagan odamning sababidan o'lgan odam azoblanadi degan hadis. Buxoriyda sahih hadis. Matn qanday? Sahih. O'sha zohir matnlarga kiradimi? Kiradi. Chunki Oysha onamiz bu rivoyatni eshitganlarida matn aqliga to'g'ri kelmayotganligini aytganlar. Bu ham Oysha onamizdan bo'lgan rivoyat, ham Buxoriyda bor. Oysha onamiz aytadilarki, qanaqasiga o'lgan odamni, o'lgan odamning bu yoqdagi yig'lagan odam sababli azoblanishligi qanaqa to'g'ri bo'lishi mumkin deyaptilar. Oysha onamiz radhiyallohu anha matnni eshitib, sahih rivoyatni sahobadan, ishonchli sahobadan eshitib turib, sog'lom aqliga to'g'ri kelmasligini aytyaptilar. Va nima deyaptilar? Tavil, ya'ni bu oyat, bu hadisi sharifni istisno qilishi mumkin bo'lgan oyatni keltirib aytyaptilar. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Birovning yuki birovga yuklanmaydi. Demak, aqliga to'g'ri kelmaganligi uchun Oysha onamiz u rivoyatni inkor qilyaptilar. Buni umumiy oyat bilan tushunyaptilar. Tushuntiryaptilar. Demak, aqlning o'rni bor ekanmi? Agar biz Imom Maturidiy va Ash'ariylarning aqliga bergan ta'rifini qabul qilmasak, Oysha onamizni ham Yusuf Davron Mu'taziliy deyish kerak bo'lib qoladi. Hozir o'zi aytmayapti. Lavozimul qovuldan Oysha onamizni ham Yusuf Davron Mu'taziliy deb qo'yibdi. Javob berarsiz Yusuf Davron bu gapga. Aqlga baho berish aql hukm chiqaradi deyish ifodani bermaydi. Aql, sog'lom aql, matnlar o'rtasidagi mutaoriz narsani tushunishlikka qobiliyati bor. O'sha qobiliyat bilan sog'lom aql matnlar o'rtasidagi narsani birlashtirishlikka majbur. Aqlingiz bo'lmasa qanday qilib ikkita oyatning o'rtasidagi zohiran ko'rinib turgan ya'ni muorazani qanaqa qilib jamlaysiz? Aql jamlaydi uni. Demak, Mu'tazilalar nima derdi? Qanday matn aqlga to'g'ri kelmasa olmaymiz, aql bilan hukm chiqaramiz degan edi. Maturidiy ash'ariylar aql bilan hukm chiqarmaymiz, lekin aql idrok qiladi. Maturidiylar xossada. Maturidiy ash'ariylar o'rtasidagi jumlalardagi farq lafziy birodarlar. Idrok qilishligini mutlaq bilan muqayyat idrok to'g'risida gap ketgan. Buni kirishmaymiz. Demak, aql masalasida ham umumiy xulosa. Biz musulmonlar Maturidiymiz. Bizni adashgan, Maturidiy zotlarimizni adashganga chiqarayotgan o'sha jumlalarda Imom Maturidiylarni ummat ichida ahli sunnadan mas deb targ'ib qilayotgan Yusuf Davron birodarimiz aqlga bergan ta'rifni to'g'ri bermagan ekanlar. Mutlaqo Mu'tazilalarning ta'rifini umumiylashtirib, Ash'ariy Maturidiylar shunaqa degan ekanlar. Yusuf Davron birodarim, bunga ham e'tiboringizni qaratib qo'yasiz. Aql haqidagi ta'rifotlarni qaytadan keltirasiz. Endi hozir biz Yusuf Davronning aqlga bergan Maturidiy ash'ariylar aqlni hujjat ekanligi, ya'ni umumiy ma'noda mutlaq deb tushunadigan bo'lsak, ikkinchi etap nima bo'ladi? Ikkinchi bosqich bilasizlarmi? Buni Yusuf Davron qilmasligi mumkin. Yusuf Davron qilmasligi mumkin. Boshqa odam ikkinchi etapda nima qiladi? Mana ko'rdinglarmi? Aql
birlamchi emas degan jumlaning davomida ahli ray bo'lgan Abu Hanifa ham u murji'atul fuqaholardan aqliga suyangani uchun adashgan deydi ikkinchi etapda. Deganlar bor, ya'ni tarixda bo'lmagan voqeani aytmayapman men. Ahli ray deb tanqid qilishgani ayni shu. Undan tashqari sanad sahih bo'lsa bo'ldi. Biz sanadning sahihligi bilan Imom Buxoriyning aqidasini mutlaqo shakllantirib olamiz degan jumla noto'g'ri birodarlar. Qur'oni Karimga ham bu ta'nalarni keyin otasizlar. Qur'oni Karimga ham. Ya'ni Yusuf Davron otmasligi mumkin. Yusuf Davronning atrofida Yusuf Davrondan ham ya'ni bukvayet bo'lgan. Faqat harflarning o'zi bilan majoz, istiora, kinoya kabi narsalarni mutlaqo qabul qilmaslik hashaviyalik tariqasiga kelgandan keyin hammani adashganga chiqarish mumkin. Hatto Qur'onga ta'na qilishlar mumkin bo'lib qoladi. Nimaga? Qo'lingizdagi Qur'oni Karimni oching. Birinchi betida qiroatu Hafs an Asim degan joy bor. Hafsning Osimdan bo'lgan rivoyatining qiroati. Hafs haqida, Osim haqida muhaddislarning ta'rifotlariga tikining endi. Imom Buxoriy Hafs rahimahulloh haqlarida tarakuhu deganlar. Hadislari tark qilinadi deganlar. Ibn Ma'in matruk deganlar. Ibn Ma'in matruk deganlar Hafsni. Osim haqida ham shunga o'xshagan bir qancha muhaddislarining tanqidiy qarashlari bor. Imom Malik bo'lsalar kerak, adashmasam Hafsning hadis borasida manokirlari ko'p yoki ajoyibotlari ko'p yoki boshqa bir matnda qiroati ma'qulu, qiroat borasida ma'qul, lekin hadis borasida zaif deganlar. Xo'p, endi ertaga mana shu Yusuf davronlarining hech kim ko'tarmagan mavzularini ko'tarib, islom ummatini ichida ixtilof qarishligiga bo'pti deb qarab tursak, ertaga qiroatlarimizga, Qur'onimizga ta'na otmaydigan otmasliklariga kim kafolat beradi? Hech kim kafolat bermaydi. Hech kim. Shuning uchun birodarlar, bu hodisani ko'tarayotgan Yusuf Davronga ustozlari nasihat qilishgan, Yusuf Davron olmayapti. Ustozlarini o'zini ham mutaassib ekanligini e'tirof qilib yurganini, atrofida yurgan, Madinada o'qigan turkiyalik ba'zi birodarlarimiz menga aytibdi. Nasihat qilamiz deyishyapti. Menimcha nasihatda olsa alhamdulillah. Olmasa qilayotgan ishi o'ta xatarli. Xatarli birodarlar. Demak, aql masalasida Mu'tazili bilan Maturidiylarni bitta deyish butun boshli tarixni ustidan qora chiziq bilan chizish. Yo'q, bu tarix deyishga o'xshaydi. Bu joyda aql ta'rifini to'g'ri tushunmaslik masalasi yotibdi. Kam min a'ibin qawlan sahihan va afatuhu min al-fahmi saqimi. Nimaga afatuhu deb yana qaytadan o'qiyapman? Bunga kelamiz 3-chi bosqichda. Demak birodarlar, Yusuf Davron birinchi savoliga mutlaqo javob bermadi, aylantirib o'tib ketdi. Mavzu ahamiyati nimaga kerak desak, ahamiyatli deb o'tib ketdi. Ahamiyatli emas. Yusuf Davronning bu suhbatini eshitayotgan musulmon birodarlarimizni 99% masalaning mohiyatini bilmaydi va ularga masalaning mohiyati kerak ham emas. Ular ixtilof masalasiga ko'tarishyapti xolos. Islom ummatining ichida qilinishi kerak ishlar chekkada qolib ketib, yana o'sha Dar o'ta'aridul aql va naql Ibn Taymiyya rahimahullohning kitoblarida bo'lgan mujodalani, Imom Roziyning kitoblarida kelgan bahs munozaralarini, Jurjoniyning matnlarini, Ijining matnlarining tanqidlarini, yana bu qurofiy yoki qarofiylarning matnlarini qaytadan yana ko'tarib o'rtaga tashlashyapti. Bu mujodala hali nuqta qo'yilmagan edi. Ya bu mujodalaga birodarlar yana davom etsak, yana davom etadi. Nuqta qo'yib bo'lmaydi bunga. Chunki aqlga mutlaqo boshqa ta'rifni berib olib, Mu'tazilalarning hukmini Maturidiylarga berishyapti. Maturidiylar aqlni yahkumi demagan hech joyda. Endi birodarlar, 3-chi qism, 4-chi qism. Zohirga, ya'ni birinchi savolga javob yo'q. Zohirga bergan ma'nosini o'zi inkor qildi gapni oxirida.
ya'ni zohir haqida birinchi qilgan suhbatida kitob va sunnat degan ma'nosi xato ekanligini jumlaning oxirida o'zi e'tirof qildi Yusuf Davron. Aytdiki, zohir to'g'ri dedi, nas mujmalga bo'linadi dedi. Matnlar zohir, nas mujmalga bo'linadi dedi. Bo'linar ekanmi? Nimaga birinchi suhbatda shuni bo'linishligini, zohirdan ko'zlangan maqsad nima ekanligini nimaga indamay o'tib ketdingiz? Bunga javob bermagansiz Yusuf Davron. Gapni aylantirgansiz. Ulamolar o'rtasidagi ixtilof, nuqta qo'yilmagan ixtilofda Imom Roziylarni tanqid qilgan ulamolarimiz tarafiga berkinib olib, Imom Roziyni xatoga chiqargansiz xolos. Imom Roziy rahimahulloh 10 ta shart qo'yganlar zohir yaqinni ifoda qilish uchun. Ulardan bittasi nasx mansux. Nasx bo'lsa yaqinni ifoda qiladimi? Buni siz tushunib turibsiz. Bu gapni og'irligini, vaznini Yusuf Davron o'zingiz tushunib turibsiz. Nasx bo'lsa, bir oyat nasx bo'lgan. Yaqinni ifoda qiladimi? Nasga o'tadimi u? Nasga o'tmaydi, zohir bo'ladi. Nasx bo'lmasa, ya'ni mansux bo'lmagan bo'lsa, ya'ni nasx qilingan bo'lmagan bo'lsa, u keyin qolgan shartlar topilsa ma'qul bo'ladi, ya'ni yaqinni ifoda qiladi. Demak, Imom Roziy o'zlari javob berishi mumkin bo'lgan. Menga aytgansizki, o'zingiz isbotlay olmaydigan narsaga kirishgansiz. Ya'ni javob bera olmaydigan narsaga. Siz javob bera oladigan narsaga kirishdingizmi? Imom Roziyni qana qilib tiriltirib olib kelasiz hozir shu gaplarning javobiga? Ma'no shuni dalolat qilib turibdi-ku, sizning ma'noyingiz dalolat qilib turibdi, Yusuf Davron. Sizning Yusuf Davron demak degandan keyingi gaplaringiz sizning gaplaringiz. Demak, zohir haqida ham o'zlarini o'zlari inkor qilganlar, oxirida tan olganlar. Haqiqatda zohir mutlaq kitobi sunnat emas, istisnosiz deb Roziydan misol keltirib, illo deb 10 ta narsani sanaganlar. Illo nima o'zi? Istisnomi? Hozirgina istisnosiz deb turgan edingiz, endi nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Xo'p. Bu savol ochiq qolyapti. Birinchi savolga javob yo'q. Zohir haqidagi gapni tan olishingiz kerak. Ya'ni siz jumlalarni chotki o'qiyapsiz, gap yo'q. Siz Saudiyada yashagansiz. Ajam o'lkalardan borib, arab o'lkalarida 10 yillab yashagansiz. Men arab o'lkalarida yashamaganman. Men ajam tariqatida turgan odamman hali ham. Men arabiy fikrlay olmayman. O'zbekcha fikrlab, arabiy fikrni o'qib tarjima qila olaman. Buni nima demoqchi bo'lganimni tushunib turibsiz. Siz arabiy fikrlaydigan odamsiz. Bu degani siz ularni ichida lug'atni o'zlashtirgan odamsiz. To'g'ri o'qiyapsiz, lekin nimaga ma'noga xiyonat bo'lyapti? Keyin buyurtma bilan ish qilyapti deganim, birodarlar, bu har doim aytayapman buni. Buni shaxsan bir kishi buyurtma bersa borib qilinadigan ish emas. Bu kimning buyurtmasi? Lawrence'ning buyurtmasi. Lawrence arab o'lkalariga kirib, Qur'on arab tilidami? Ha, arab tilida. Muhammad arabmidi? Ha, arab edi. Nima qilasan turklarga itoat qilib? Sen o'zing mana shu joyda o'tirib, bularni hammasini boshqarishing kerak. Xo'p, nima qilishim kerak? Maturidiylar adashgan, Ash'ariylar adashgan degan milliy g'oya bilan Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohga o'xshaganlarni, ya'ni maydonga chiqargan. Lawrence'ning buyurtmasi, birodarlar. Lawrence'ning buyurtmasini Yusuf Davron birodarlarimiz o'zi yo bilib yo bilmasdan amal qilib yuribdi. Imom Maturidiylarning aqidalarini taftish qilish nimaga kerak? Hech qachon buni aytib javob bera olmaysiz. Mutlaqo kerak emas narsalar edi. Ochayapsizlar, ko'taryapsizlar, lekin hali birodarlar javob berganinglar yo'q. Javob berganga o'xshadinglar xolos. Javob berganga o'xshadinglar xolos. Afandiga chiqib uyingiz bir narsani so'rashibdi. Otingizni, otingizni berib turing desa, afandi otim rangi qora debdi. Ya u otingizning rangini qoraligini nima aloqasi bor desa, bermaslik uchun nimadir deyishim kerak degan. Otni bermaslik uchun nimadir javob berishim kerak u. Yusuf Davron birodarim, nimadir deyishingiz kerak tariqasida javob bergansiz. Mavzu ahamiyati mutlaqo kerak masligini
aylantirib o'tib ketgansiz. Zohirning haqiqatda zohir nasga ifoda qilmasligini o'zingiz oxiri isbotlagansiz eng oxirida. Undan keyin aql masalasida Mu'taziliylarning ta'rifini Maturidiy ash'ariylarga bergansiz. Xo'p, 3 ta mavzu ketdi. Endi 4-uncisini gapiramiz. 4-uncisi mening xatolarim to'g'risida. Xatolarimni bosh ustiga olaman. Alloh ajringizni bersin, mukofot bersin. Bir joyda Marisini Muraysi degan ekanman. Bishrul Muraysi deganman. U Marisi ekan. Bishrul Muraysi u nima ekan? Marisi ekan. Endi bundan keyin Muraysi demayman, Marisi deyman. Ikkinchisi Amidini Omodiy debman. Amidiy Omodiy debman. Rahmat Yusuf Davron birodarim. Endi Amidiy deyman yoki Omidiy deyman. Yana nima bo'lgan? Mutanabbiyning she'ri. Kam min aibin qawlan sahiha va afatuhu. Afatuhu ekan. Afatuhu deb qo'yibman. Endi afatuhu deyman. Xo'p, mana. Haliginda ham xato o'qibman. Keyin al-istawa debman. Al-istawa, istawa fe'liga alif lam qo'shib qo'yibman. Asli al-istiva ismga qo'shishim kerak edi ekan. Bu xatolar birodarlar. Mutlaqo mutlaqo odamlarga nisbatan aqidalarini buzadigan xatolar emas. Muraysi desam kimmidir aqidasiga hujum ta'sir o'tkazayotgan bo'lmayman. Amadi, Omodiy desam jumlada men ajamman, arab istilohidagi ismlarni xato o'qishlik, xosatan birinchi harflarni, i'robini xato o'qishlik tabiiy. Men ya'ni bu oqlanadigan xato demoqchi emasman. Buni o'rgansam, alhamdulillah to'g'rilab ketaman. Bir paytlar Zubaydiy derdim, u Zabidiy ekan, keyin Zabidiy deyapman hozir. Ismlardagi xato zohir kalimasini mutlaqo Qur'on sunnat deganim Marisini Muraysi desam kimning aqidasiga hujum bor bitta? Marisini Muraysi desam kim aqidasiga ta'sir bo'ldi? Lekin xatoligini tan oldim. To'g'ri xato o'qibman. Xo'p. Demak, afatuhu ham xato ekan. Afatuhu minal fahmi saqimi. Ya'ni kam min aibin qawlan sahiha. Lekin she'rning ma'nosi Yusuf Davronga oid. Ya'ni jumlalarni to'g'ri o'qib, i'robini to'g'ri chiqargandir, lekin sahih qavlni Maturidiy ash'ariylarning to'g'ri jumlalarini xato deyatgan odamlarning ofatlari o'zlarining buzuq fahmlarida. Matnning ma'nosi shu. Endi Qur'oni Karimda xato o'qib ketgan joylarim. Buni hech qachon ya'ni fazilat demayman. Albatta buni to'g'rilash kerak. Inshaalloh robbil alamin. E'tibor qilsanglar, men suhbatlarimni 100% ini deyarli jonli qilyapman. Jonli muloqotlarda hatto ba'zan oyatal kursiyini yoddan o'qiyotgan paytimizda ba'zi jumlalari qolib ketyapti ekan. Bu fazilat emas albatta, lekin buni ma'no aytayotganimda kimnidir aqidasi e'tiqodiga ta'sir qiladigan tarzda ma'no aytadigan bo'lsam, bu mutlaqo mutlaq ya'ni salbiy holat hisoblanadi. Lekin qiroatda xato qilib qo'yishligim buni tan olaman, buni to'g'rilashga inshaalloh robbil alamin bundan keyin ham harakat qilaman. Mana hozir shuncha suhbatimizni jonli qilyapman. Asosiy fikrlarimiz yoddan aytyapman. Endi o'qigan kitoblaringiz. Kitoblarni o'qib suhufiy o'qidingiz deyishimni sababi Maturidiy ash'ariylarni xatoda ayblagan odamga nisbatan aytyapman. Ya'ni da'vo odamiga nisbatan aytyapman. Da'vo qilyapti Maturidiylar adashgan deb. Maturidiylarni adashgan degan odam aqliga bunday ta'rif bermaydi. Mu'tazilalar bilan Maturidiylar bitta odam demaydi. Demaydi. Demak, birodarlar, umumiy vaziyat shundan iborat.
3-ta suhbatiga inshaalloh robbil alamin hozir men yo'lda turib majbur javob berishlikka majbur bo'ldim, vaqt topolmayapman o'tirib. O'qilgan kitoblar to'g'risida Nasafiyning aqida matni, sharhini, amolining matnini yodlaganman, sharhini, Aliyul Qorin sharhlarini o'qiganman. Yana Fiqhul Akbarning matnini yodlaganman, sharhini o'qiganman. Tahoviyning matnini yodlaganmiz, sharhini o'qiganmiz. Yodlash o'sha, ya'ni Qur'on yodlashga o'xshagan ma'noda emas. Yod darsda yoddan topshirilardi va matnini, sharhini o'qilardi. Ya'ni o'qish masalasida davronchalik kitob ko'rmagan bo'lishi mumkin, lekin zohir kalimasini mutlaqo Qur'on deyishlik xato ekanligini biladigan darajada va mana shu kalimasini mutlaqo kitob sunnat deyishlikning natijasida juda katta xatarlar kelib chiqishligini farqlay oladigan fahmim bor. Shuning uchun ummatni bundan ogohlantiryapman. Radar Arena 70 km/s. Yusuf Davron birodarim, xato gapirganingizni endi siz ham tan olish vaqti keldi. Yo'q. Men o'sha zohirni isbotladim desangiz, o'zingizga o'zingiz isbotlagansiz xolos uni. Uni atrofingizdagi odamlar ham tushunishlikka qobiliyati yo'q, ko'rib turibmiz. Qalay, zo'r javob berib qo'ydimi degan gap bilan yuribdi xolos atrofingizdagi bolalaringiz. Ha, undan tashqari ko'rsatdim sizga. Istisnosiz kitobi sunnatni tushunadi zohir deganda Maturidi, Ash'arilar deganingiz, jumlangizni davomida istisno borligini o'zingiz o'qiyapsiz. O'zingiz o'qidingiz, istisno bor dedingiz. Istisnolar ma'qul istisnolar. Aqlga bo'lgan ta'rif, aqlni ahli roy deb tuhmat qilingan, ya'ni ittiham qilingan Abu Hanifa ham aqlni manbalar qatoriga qo'shganlar. Sahobalar ham aql Ha, birodarlar uzilib qolyapti, sal chetroqqa chiqyapman o'zi. Alloh taolo safarlarimizni bexatar qilsin. Demak, umumiy ma'noda shu. Yusuf Davron birodarim, bu sizning raddiyangizdagi kemtik joylarga ko'pchilik tushunmay, ya'ni tushuna olmay, ko'pchilik deganda biroz matnni o'qiganda tushunishi mumkin bo'lgan odamlarni aytayapman. Siz o'z auditoriyangizga gagina xitob qilmasdan ilmiy masalani ilmiy yeching. Bizga kitoblarning sahifasini o'zi bilan chiqib ketishlik to'g'rimasligini biz bilamiz ya'ni. Kitoblarning sahifasi ya'ni kifoya emas. Siz haqni aytgan hisob bo'lib qolmaysiz kitobning sahifasini aytish bilan. Bizga jumlalarga to'g'ri ma'no ayting. Bu mavzuni nima uchun ko'taryapsiz? Nima ahamiyati bor? Nima ahamiyati bor? Ming yil mobaynida tortishilgan mavzu, nuqta qo'yilmagan mavzuni yana qaytadan kelib nuqta qo'yilmagan mavzuni ochyapsiz. Bunga javob bermadingiz. Zohirni isbotladim dedingiz. Siz ningcha isbotlangan, u aslida isbotlangan. Chunki o'zingiz aytib turibsiz, zohir nas mujmal deyapsiz. Meni xuddi mujmalni aytmay ketdi, xato qildi degandek. Bor ekanmi xullas? Zohir bilan nasni farqi bor ekanmi? Zohir deganni mutlaq kitob emas ekanmi? Mutlaq sunnat emas ekanmi? Mutlaq kitob va sunnat emas ekan zohir, ta'vil ehtimoli bo'lgan narsa ekan. Ta'vil ehtimoli bo'lgan narsa. Xo'p, undan keyin aqlga bergan ta'rifingiz. Maturidiylar aql yudriku va la yahkum. Bu Maturidiyning ta'rifi. Qiyomatga qadar menga muhlat shuni ta'rifini top bersin deb siz qaysidir jumlaga. Lafziy kalimasini zohir kalimasiga tegishli degan gapimni. Lafziy jumlalar, lafziy jumlalar zohir haqida gap ketyapti o'sha joyda. Buni aynan siz o'zingiz Imom Haromayinni matnidan ta'liq sifatida roziyni matnni keltiryapsiz. Lafziy zohir haqida gap ketyapti. Qiyomatgacha emas, mana o'zi o'sha jumlaning oxirrog'iga bormasdan 5 minut, 10 minut o'tmasdan o'zingiz isbotlab qo'ydingiz. Bu masalalar, bu mavzular to'g'risida o'zingiz ya'ni atroflicha xulosaga ega emasligingizni. Mavzuning ahamiyati mutlaqo yo'q, kerak emasida ko'tardingiz. Buni ko'tarmaganingiz deydi,
sizni fiqh haqida, bugungi kundagi zarurat, avlaviyat masalalarida ummatga manfaatingiz to'g'risidagi harakatlaringizga hech kim e'tiroz bildirmaydi. Bildirdikmi? Bildirganimiz yo'q. Siz boshladingiz, biz mudofaga o'tyapmiz. Mudofa ham qilmaylikmi? Mudofa qilsak to'g'ri emasmi? Xato ishmi u? Yo'q, xato emas. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.